Bismillahirrahmanirrahim. Usmonliler xilofoti mavzusidan darsimiz davom etyapti. Bugun 30 iyun 2021 yil. O'tgan darsda Usmonliler sultonlaridan Muhammad II Al-Fatih rahmahullohning siyratlariga yetgan ekanmiz. Muhammad Fatih rahmahulloh Usmonliler sultonlarining eng mashhurlaridan. Ko'pchilik Usmoniylar desa shu kishinigina tushunadi aslida. Uning sababi kishi Qustantiniyani fath qilganliklari. Usmoniylar ichida kishidek u kishidan da kuchliroq, shijoatliroq xalifalar aslida bo'lgandi. Lekin bu kishi asl xalifa emas, sulton bo'lgan shunchaki. Faqat Qustantiniyani fathi bilan mashhur bo'lib tanilgan. Muhammad II dimdomlanganligining sababi chunki bu kishidan avval o'tdik. Muhammad Chelabiy degani bor edi. Kishi Muhammad I dimdomlanardi. Sulton Muhammad II 833 hijriy yilda tug'ilgan va 855 yilda saltanatga o'tirgan. Demak, taxtga o'tirgan paytda yoshi 22 yosh bo'lgan bor yo'q. Ya'ni buning sababi otasi erta vafot etganligi. Balki o'tdik yuqorida o'tgan darsda 18 yoshidan o'z otasi unga ishlarni boshqaruvni topshirib qo'ygan. Ammo ba'zi inkishoriy askarlar u kishiga bu yoshligini nazarga ilmiy qo'zg'olon qildi, lekin keyinchalik otasi kelib tinchitib ketdi Murod va solibiy hamlalar bo'lib qoldi o'sha paytlarda yosh bola ekan deb kofirlar ham foydalanib qolmoqchi bo'lgan. Lekin aslan shunaqa narsalarni bu johiliyatda fikrini yo'qotish uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 17 yosh sahobiy Usama radhiyallohu anhuni Rumga ketayotgan askarlarga bosh qilgandilar. Yani bu kishi ham hozir Rum bilan jang qilgan asosan. Shu Usama radhiyallohu anhuni Rasululloh bosh qilishliklarida mana shunaqa narsalarda odamlar itoat qilishligiga ishora berib ketganlar aslida. Agar yarasa 18 yoshmi 20 yoshmi modomiki boshqaruvga qobiliyati bo'lsa yoshda ahamiyati yo'q. Sulton Muhammad ham shunaqa bo'lgan. Va u kishi otasi boshlab ketgan narsani tamomiy qilishni istadi. Ya'ni Qustantiniyani fathini. Bunda asosiy rol bu kishini shayxlariga borib taqaladi. Sulton Muhammad Fotihni asosan ikkita mashhur shayxi bo'lgan. Birinchisi Ahmad ibn Ismoil al-Kuroniy. Bu yoshligida dars bergan Muhammad Fotihga. Endi shijoatlik odam bo'lganligi uchun yoshligidan o'zi bola boshidan ma'lum degandek, yoshligidan hech kimni gapiga kirmaydigan odam bo'lgan Muhammad Fotih. Oxiri otasi ulamolarga e'lon bergan. Menga bir qattiq qo'l shayx kerak. Haybati bo'lsa uni degan. Keyin mana shu shayx Ismoil Kuroniy, Ahmad ibn Ismoil Kuroniyni topib kelishgan, u kishi kaltak bilan urib dars beradigan odam bo'lgan. Muhammad Fotihni oldiga meni otang jo'natdi. Men seni agar dars qilmasang uraman deganda, ustoz shayxga qarab kulgan deyilgan. Meni uraydigan shayx yo'q deb. Lekin ana shu yoshligidan urib tarbiyalagan. Endi shijoatliligidan da yoshligidan. Keyinchalik esa Shayx Oq Shamsiddin Damashqlik olimlardan bu kishi. Nasablari Abbakr radhiyallohu anhu ga borib taqaladigan. O'sha kishining qo'liga o'tgan Muhammad Fotih tarbiyasi. Va u kishi Muhammad Fotihga yoshligidan Qustantiniyani fath qilish bashoratini singdirib kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadisda aytgan amirlari sen bo'lishing kerak deb shu ruh bilan tarbiyalagan. Va o'sha Rasululloh hadisda aytgan askarlar sening askarlaring bo'lishi kerak degan ruh bilan. Aslida hadisda hech kim o'ziga tushira olmaydi, to'g'ri, lekin mana shu narsadan foydasi bo'ldi baribir. Mashhur hadis la tuftahunnal Qustantiniya falan ya'mal amiru amiruha va lan ya'mal jayh zalikal jayh hadisi. Sizlar Qustantiniyani fath qilasizlar, qanday ham yaxshi amir, uning amiri va askarlar qanday ham yaxshi askarlar degan hadisda ana shu sensan deb tarbiyalagan. Buni zarari yo'q, bu insonga katta himmat beradi. Mana tarixda o'tdik, qancha xalifalar farzandlariga Mahdi degan ism qo'ydi. Abbosiylarda shunaqalari o'tdi, Misrda Fotimiylar o'zlariga qanchasi Mahdi deb ism qo'ydi va Afrika diyorlaridagi harakatlar aksarlari shu narsalarda o'sha farzandlariga ta'siri bo'lardi. Haqiqatdan bir Mahdi odamlar bo'lardi. Buning zarari yo'q. Bu faqat o'sha qiyomatdan avval chiqadigan Mahdi degani emas.
o'shalikni da'vo qilmasa odam mahdiyin deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, mahdiylar bo'ladi, o'shalardan bittasiday bo'lsin bu ham deb shunaqa qilib tarbiyalashda zarari yo'q. Ana shayx oq Shamsiddin ham Muhammad Fotihni mana shunaqa tarbiyalaganlar. Bo'lsam 22 yoshda shu paytgacha 7 asrdan beri hech qaysi xalifa fath qilolmagan joyda fath qilish 22 yoshda. Bu oson narsa emas. Mana shu tarbiyani ta'siri bu. Kim bu shayx oq Shamsiddin? Haqiqiy Rabboniy olim bo'lgan. Garchi bir hanafiy, bir sufiy shunaqangi odam bo'lsa-da, hanafiylikda umuman zarar yo'q bu narsada. Sufiylikda ham endi shirk darajasiga bormaydigan sufiy bo'lsa, bu narsalarda ham qolgan bir ba'zi kamchiliklar inshaalloh kechirilinadigan narsa. Bir zikrlardagi bid'atlar deyilinadimi? O'shanaqa narsalardan inobatga olmagan holatda boshqa sohada ahli sunna haqiqiy Rabboniy olim bo'lgan. Bu xalifani bolasi deb ayamagan. Aksincha aytilingan, oldingi kelsa o'rnidan turmas shayx deyilgan. Muhammad Fotih o'sha Qustantiniyani fath qilgandan keyin ham hattoki oldiga kelganda o'rnidan turmagan degan. Va chaqirtirsa bormasdi degan xalifa. Illo o'zi kelardi xalifa yugurib, yani xalifa deb, yani sulton. O'zi kelardi shayxni oldiga. Ochiq dalilki, uni bir laganbardorlik qilib oldida muhtaram deb uni laganbardorlik qilib maqtab shunaqa qilib yurmagan haqiqiy Rabboniy olimlardan bo'lgan. Ana Imom Shavkoniy hattoki Badru Tole kitoblarida bu shayx Oq Shamsiddin rahmatullohni maqtab aytganlar, u kishi karomatlik odam edi. Sulton Fotihga Qustantiniyani uni qo'lida fath bo'lishligini va fath bo'ladigan kunni belgilab hatto bashorat bergan deganlar. Haqiqatdan bu karomatga dalil. Ya'ni sen fath qilasan va falon kuni fath qilasan. Ana shuni bashorat bergan. Ya'ni bu kishining karomatlaridan aytilingan nabototlar gapirar ekan bunga. Qalb tabibi bo'lganidek, jismoniy ham tabibidir deyishgan. Nabototlar gapirardi. Nabototlar qaysi dardga davoligini shuni nabototga qarab bilardi deyishgan. Ochiq karomat buni inkor qilinmaydi ahli sunna jamoada. Karomatlar isbot qilinadi. Va mana Qustantiniyani fathidan keyin uni devorlarini tagida bilamizki sahobalar urushib o'sha yerlarda shahid bo'lishgan, jumladan Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu. Men ana shu Qustantiniyani devorlarini tagiga ko'moringlar deganlar. Yo'q bo'lib ketay shu tuproqlarni tagida shu yerda deb vasiyat qilganlar. Ana shu devorlar tagiga ko'morilganda Qustantiniyani fathidan keyin u kishi aytganlar, bir rivoyatlarda tushda ko'rgan deyilgan. Bir rivoyatlarda shu Alloh bergan ilhom bilan o'ngida deyilgan Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhuni qabrlarini topgan. O'sha qabrda keyin o'sha yerda endi maqbara qilib keyinchalik mana masjid qurilgan. Hozir ham bir masjid bor Turkiyada. Abu Ayyub al-Ansoriy masjidi deyiladi. Ana shu masjidni barpo qilishgan o'sha yerda. Va hozirgi mana Ayasofiya masjidida birinchi bo'lib xutba qilgan shayx ana shu Oq Shamsiddin bo'ladi. Sulton Fotihni fath qilib masjidga aylantirgandan keyin o'sha yerda xutba qilgan. Va nasoniylarga yaxshi muomala qilishlikni ham Sulton Fotihga buyurgan mana shu Oq Shamsiddin rahmatulloh bo'ladi. Xullas fazli katta. Bu shu Sulton Fotihni miyasi desangiz ham bo'ladi Oq Shamsiddinni. Davlatda asosan ana shu odamni fatvolari bilan boshqarilgan. Asl damashqlik hanafiy olimlardan. Xo'p, Sulton Fotih siyratiga qaytamiz. U kishi shunday qilib otasi boshlab ketgan ishni tamomiy qilishni istadilar. Ya'ni shu Qustantiniyani fathini. Birinchi qilgan ishi buning uchun ishlarni tagidan hammasini tahlil qilib kelgan. Birinchi otasining xotini Sirb amirasi Marani o'zining otasiga qaytarib yubordi. Ya'ni bu kofir ayol dadasi uylangan bo'lgan Mara degan Serbiyani amirini qizi bo'lgan bu ayol. Musulmonlarni ichida o'sha kofirlarni ayg'oqchilari bo'lmasin deb hatto dadasining xotinini qarang. Kelgan joyga jo'natib yuboryapti. Dadasining vafotidan keyin. Endi haligi oyda yuzda ham dog'i bo'ladi degandek, Sulton Fotihni shu yuziga eng katta bir dog' soladigan narsalardan biri Bishida yotgan go'dak o'zining ukasi Ahmadni o'ldirgan.
Nega o'ldiradi desa, biz aytdik Usmoniylarda shu doim mana shu narsa ayb sanalingan. Bog'iy bo'ladi, katta bo'lsa deb o'ldirgan. Menga qarshi chiqib taxt talashadi. Agar bu narsa haqiqatdan sodir bo'lgandan keyin bo'lsa, aytdik bu fazilat. Sahobalar kerak bo'lsa o'zini aka ukasini o'ldiraman degan. Otasini o'ldiraman degan sahobalar kofir bo'lsa. Endi mana bu ham bog'iyligi ham xuddi shunday qoni halol bog'iydi. Lekin u bog'iylik qilsa-da haqiqatdan. Katta bo'lsa bog'iy bo'ladi degan davo bilan o'ldirish bu uchun Xizr bo'lish kerak-da Xizr. Xizr alayhissalom shunaqa bo'lganlar, Kahf surasida bilamiz. Yosh bolani ushlab katta bo'lsa ota-onasiga oq bo'ladi deb o'ldirib yuborganlar. Endi kishi esa buni vahiy bilan qilgan, va ma faaltuhu an amri degan. Men o'zimcha qilganim yo'q bu ishlar degan. Ammo bu Sulton Fotih afallohu an, Alloh kechirsin, va o'sha hadis agar u kishiga tushsa, Ne'mal amir, zalikal amir deyilgan, qanday ham yaxshi amir. Inshaalloh u kishi kechirilgan bo'ladi bu ishlari uchun. Bu o'sha katta bo'lsa bog'iy bo'ladi, taxt talashadi degan davo bilan go'dak holatdagi Ahmad ismli ukasini o'ldirib yuborgan. Beshikda holatida. Buni hech qachon biz yoqlamaymiz. Qanday katta fazilatli amir bo'lmasin, buni qilish nojoiz. Faqat endi mana Rasulullohning o'zi bir sunnatlarida shunaqa qoida bor. Bir insonga baho berishda juz'iy masalalarga qarab baho bermaymiz. Ana shuni tirnoq orasidan kirizlash deyiladi. Ommatan shu odam Islomga manfaat keltirdimi, zarar keltirdimi? Beshikdagi go'dakni o'ldirgan bo'lsa ham. Insof bilan qarasangiz, manfaat keltirdi. Hech kim zarar keltirdi deyolmaydi. Demak, qolgan narsalardan ko'z yumiladi. Bu o'sha yuqorida aytganimizdek, oyda ustidagi dog'ga o'xshaydi. Keyin Sulton Fotih Pasfor bo'g'oziga, Xalijiga qal'a bino qildi. Uni Yevropa tarafiga. Boyazid, Sulton Boyazid uni Osiyo tarafiga bitta qal'a bino qilgandi, Pasfurni. Shuni ro'parasidan Yevropa tarafidan bir qal'a bino qildi. Bu ham Qustantiniyani fathi uchun reja. Ya'ni mana Pasfur Istanbuldagi shunaqa ko'rfazni bilamiz. Uni Yevropa Istanbul Yevropa tarafi bilan Osiyo tarafini ajratib turadi ikkiga. Ana o'sha yerda uni Osiyo tarafida Sulton Boyazid qal'a qurgan bo'lgan aslida. Shu Pasforga dengizga qaragan ya'ni. Sulton Muhammad Fotih kelyapti-da, uni ro'parasidan Yevropa tarafdan yana bitta qal'a quryapti. Nega? O'sha yerda dengizni o'tib qaytayotgan kemalarni boshqarish uchun. Istanbulni uzoqdan bug'ib kelyapti ya'ni Qustantin ya'ni. Yana o'sha gapni aytamiz biz. Biz Salohiddin Ayyubiyni Quddusni fath qilishdagi rejasini ham ayni o'zi shu. Quddusni fath qilish uchun atrofdan bug'ib kelgan solibchilardi. Ularga yordam, madadlar kelishligini oldini olish uchun Misrni fath qildi, Shomni tozaladi. Mana bu yerda ham Qustantiniyani fath qilish uchun uzoqdan eshiklarni yopib kelyapti. Aks holda ana shu pasfor orqali kemalar keladi, bu yerda Tarabzon imorati bo'lgan. Hozirgi Tarabzon shahrida Turkiyada o'sha imorat solibchilarning imorati bo'lgan. Ular doim yordam bergan Qustantiniyaga. Agar qamal bo'lib qolsa, ana shu dengiz orqali. Xaritadan qarasangiz, Tarabzon shu Qora dengiz bo'yida. Tarabzondan shunday Qora dengiz orqali keyin bu yoqdan aylanib kelsa bo'ladi Pasfor orqali Qustantiniyaga. Ana shu kemalarni oldini olish uchun Yevropa tomonidan kelayotgan kemalar bilan Ukraina taraflaridan deysizmi? Qrimda salibchilar bo'lgan o'shalardan kelayotgan yordamlar hammasini xullas oldini olish uchun Pasfordi ikki tarafiga qal'a qurduryapti. Bitta tarafida o'zi bor Boyazidning qal'asi. Endi shuni muqobilida yana bitta qal'a qurdi, o'tayotgan kemalarga zambaraklardan o'q otib cho'ktirishgan ana shu yerda. Endi bu qal'ani qurishligi bir mo'jiza bo'lgan. Bu 3 oy ichida yoki 4 oy deyilgan katta bir qal'a qurib tashlagan. Haligacha turibdi bu qal'alar qarasangiz. Hozirgi podshohlarning qilayotgan imoratlarini qarang. Shuncha zamonaviy texnologiya, qurol-yarog'lar bo'lib turib, bir necha yillar vaqt ketadi bitta binoni barpo qilishligiga. Va yana bir 5 yildan keyin yiqilib tushadi. Sementini yegan, armaturasini yegan, shuning uchun qarasangiz qulab ketadi. Abu Sultonlarni 4 oy ichida qurib tashlagan bitta qal'asini qarang, haligacha turibdi. 700 yilga yaqin vaqtdan beri. Buni o'sha Rumli Hisor deyiladi. Hozirgi o'sha Istanbuldagi
Rumli Hisor. Qal'ani nomi ya'ni. U Fosfor bo'g'ozini eng tor qismidan qurgan. Toki shu kemalarni o'tib qaytishligini boshqara olishligi uchun. Bu 82 metrlik qal'a balandligi. Ikkita qal'ani orasi, ya'ni Osiyo tarafi bilan Yevropa tarafidagi 660 metr bo'lgan. Bu bilan ikkita qal'adan turib zambarak otib kemalarni to'xtatishlikka imkon bo'lgan. Shuning uchun ham eng tor qismidan quryapti. Va shunday qilib Qo'stantiniyaga kelayotgan madadlarni oldini olishga muvaffaq bo'ldi. Chunki mana Tarabzon imorati bor edi, deyaptilar. Shu Tarabzon shahrida salibchilar imorati Qora dengiz bo'yida Anadolning sharqida. Qo'stantiniyaga kemalar orqali madad jo'natardilar. Shunda Qo'stantin o'ylaganki, ya'ni Qo'stantiniyani amiri Vizantiya imperatori. Demak, bu uzoqdan yo'llarni yopib kelayotganiga qaraganda Muhammad Fotih Qo'stantiniyani fath qilmoqchi. Jiddiy kirishdi-da, avvalgilar qilmagan uslubda kirishyapti. Mana ana shu inson bir ishga erishishni istasa, o'shani Alloh Zulqarnayn sifatida aytgandek, fa'atba'a sababa sabablarini tutish kerak. Qo'stantiniyani fath qilaman deb hamma havas qilgan, hamma harakat qilgan. Buni hattoki aytdik, mana Usmon roziyallohu anhu xilofatida yo'q boshlangan bu harakat. Undan keyin Muvoz roziyallohu anhu xilofatida, undan keyin Abbosiylar, undan keyin Saljuqiylar 11 marta harakat qilingan Qo'stantiniyani fathiga. Musulmonlar tarafidan uni qamalga olib fath qilishga, lekin biror kishiga nasib qilmadi bu. Nimaga desangiz, chunki hamma borib qal'ani o'zini fath qilishga harakat qilardi. Qal'ani o'zini qamalga olardi. Qo'stantiniya shunaqangi bir qal'aki mustahkam uchta tomondan suv bilan o'ralgan qarasangiz. Bir tarafdan Marmara dengizi, yana bir tarafdan qarasangiz, yuqorida sharqiy tomondan Fosfor bor, yana bir tarafdan qarasangiz, shimoliy tomondan Qorni Zahabiy mintaqasi, bir irmoqchadek Istanbulda, yana bir tarafdan qurshab turadigan Oltin bo'ynuz degan joy. Uch tarafdan suv bilan qurshalingan. Siz borsangizda uni orqa tomondan, ya'ni faqatgina g'arbiy tomondan quruqlikdan borsangiz bo'ladi. G'arbiy tomondan borib qamalga o'tirganingiz befoyda bo'ladi. Chunki uch tarafdan suvdan madad kelaveradi. Shuning uchun bu Sulton Fotih o'ylaganki, bu bir tomondan quruqlikdan borib qamalga o'tirishlik befoyda. Hatto sahobalar zamonida va mana undan keyin Umaviylar xilofatida Sulaymon ibn Abdulmaliklar zamonida, Umar ibn Abdulazizdan avval 7 yillab Qo'stantiniya fath qamalga olingan, lekin fath bo'lmagan. 7 yil qamalga olib turib, oxir musulmonlar charchab ketgan. Shuning uchun Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'lgan paytida hamma askarlar qaytsin bo'ldi degan. Bitta shaharni fath qilamiz deb 7 yil ham o'tiriladi. Chunki ularga qiziq yo'q edi qamalga o'tirishlikda. Dengizdan madad kelaverardi. Ana shuning uchun ham ishni mana sababidan tutib kelyapti Sulton Fotih. Uni uzoqdan qamalga olib, kemalar kelishligini to'sayapti unga. 11 marta ana shunaqangi qamallar tarixda foyda bermagandan keyin 12-sida Sulton Fotihga endi nasib qiladi. Endi xullas ana shunda imperator Qo'stantin ko'rdiki, Muhammad Fotih haqiqatdan shaharga kirishga azm qaror qilgan. Shuning uchun ham avvaldan jizya taklif qilib ko'rdi. Qadimdan podshohlarning sunnatida pul bilan og'zini yopmoqchi bo'ladi. Shuning uchun ham Sulaymon alayhissalom qissasida Bilqisam hadiyalar jo'natib Sulaymon alayhissalomning og'zini yopmoqchi bo'lgan qattiq g'azab qildilar-ku Sulaymon alayhissalom. Atumiddunani bimal, sizlar hali pul bilan menga yordam bermoqchimisizlar degan. Alloh menga bergan mol davlat sizlar menga berayotgan bu narsalardan yaxshi degan. Bu Sulton Fotihda ham bizni ummatni ichidagi ana shu Sulaymon alayhissalomni misoliga o'xshatsangiz bo'ladi. Qabul qilmagan. Jizyalarni birontasini sovg'a salomlarni qabul qilmagan. Keyin Qo'stantin o'yladiki, Usmoniylar bilan aloqani yaxshilashlik uchun Sulton Fotihning dadasi Murod 2-ni biva ayoli bor edi. Bivasi u Muhammad Fotihning onasi emas. Ya onasi deyaptikan shu. Shu Muhammad Fotihni onasi ana shunga uylanishni istadi. Ya'ni onasiga uylanib, endi bu onasi nasoniy ayol bo'lganda, chunki Muhammad Fotihning onasi ya'ni. O'sha orqali
Muhammad Fatih'te bu fikirden kaytarmak zorunda yaptı. Koygin bolam değil de indi ona. Tabii ona yeri için oğlunu fikirden kaytarmaladı. İkinci yeri için yani. Bu ayol Sultan Fatih'in onası. Hali geçe nasıl onu yedi kareyim. Hacip. Allah ayette etken bir kafirlerde kendi yıkıtışlığını فَاَتَ اللّٰهُ بُنْيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاِدِ Allah bu kafirlerde binasını poydevoridan kiladı degen. Yani tagidan yıktadı ulanı. Hani şu karen kafire ayoldan bugün oğul kafirlerde yıktı yaptı. Hani şu kafirler binasını tagidan kilişti yani. Aynı uşa Bizantiyadan kigen ayol bugün oldu. Osmanlilerde uşa Nasaralarga uylanışlıgideki hikmeti şudur degi o. Onlar da şu maksadı. Ularda uzlardan bugün adamlar bilen ularda yıkıtışını maksat kıyın. Hali geçe nasıl onu niye bugün egen? Lekin oğlu hani şimdi katta bir faziletlik sultan bulup yetişti. Tabii ki o ayol lekin uzun nasıl onu niye bulsa da şimdi oğlu kılıyorken işte barbat kılıp oğlunun düşmanı gibi ilgi değmegen. Konstantin yani imparatoru gibi yani. Şunun için rahat kıldı. Şimdi hazır Sultan Fatih 22 yaş bugünden keyin barbar o ayolam yaş bugün bulan. Ilgeti yedigen yaşta da juda bugün bulsa 40 yaşta borgen bulan. Çünkü bormagadan bulan aslında. Ilgeti ise bulardı. Konstantin İmparatoru. Lekin rahat kıldı. Ve bazı çirkovlarına kirip itikaf oturup o işte ibadet bilen yaşa bulan. Nasraniye bugünü bulan abide Nasraniyelerden bugün de. Şunun için de itikafı kirip gidiyordu. Yani takidini yok kılıp rahaba bulup gitken. Hullas bu tamamen ham ipli olmadı bana. Bizans imparatoru. Keyin imparator Nasroniy Avrupa Nasroniylardan yordam so'ray boshladi. Bularda aytdik, aslida Nasroniylarda Bizans imperatorlari bilan Vatikan imperatorlari o'rtasida ikkalasi Nasroniy bo'lsa ham, lekin aqidaviy ixtiloflar bo'lgan. Biri Ortodoks, mana Konstantiniya imperatorlari Nargilar bo'lsa Yevropa tarafdagilar kasolik bo'lgan. Bular bir-biriga takfir beradi. Xuddiki sunniy shiyaga o'xshab. Lekin shunga qaramasdan muammo paytda bir-biriga yugurib qolgan ular yordam so'rab. Konstantiniyaning imperatori ham Yevropa imperatorlaridan yordam so'radi. Chunki Konstantiniya masihiylikda yuragi milodiy 330 yillarda Konstantin degan Masihiylarni imperatori barpo qilgan shahar bu. Milodiy 330 yil degani bu Iso alayhissalomni tavalludidan keyin bir 300 yil o'tib qilingan narsa, ya'ni ularda eng muqaddas shaharlardan. Hattoki shuning uchun ham bir maqol bo'lgan, agar dunyo bitta davlat bo'lsa, uni poytaxti Konstantiniya bo'ladi deyishgan Masihiylar. Eng asosiy muqaddas shaharlardan. Bizda masalan musulmonlarda ikkita muqaddas shaharimiz bor-ku, asosan. Uchinchisi birinchisi Ka'ba, ikkinchisi Masjid Nabaviy, uchinchisi Quddus. Solibiylardagi eng muqaddas shaharlar mana shu birinchisi Konstantiniya, ikkinchisi Vatikan. Ularni xuddiki Ka'basi ketdi degandek. Endi Ka'ba demasak ham Ka'basi ularni Quddus. Ularda ham uchta ya'ni. Ularni Madinasi ketdi deganida bu. Madinai Naboviyasi ketdi degani. Konstantiniya fathi bo'linishligi. Shuning uchun ham garchi o'zaro ixtiloflik bo'lsa-da, Yevropa amirlari bilan Konstantin amirlari ixtilof chetga qo'yib, mana shu yerda bir-biriga yordam bergan ular. Konstantiniyani ushlab qolishligi uchun. Shunda Vatikandan bosh pop Yevropani boshlig'i, ya'ni muftisi 30 ta harbiy kema jo'natdi. Uning ichida 800 ga yaqin askarlar bo'lgan endi. Lekin bu kemalar Qorni Zahabiyda Oltin Buynuz degan o'sha Istanbulda mintaqasidagi dengiz bo'yi. O'sha yerda qochib ketdi Usmoniylardan. Ya'ni o'sha yerdan qochib ketdi to'g'riroq aytsak. U yerda ularda ya'ni Konstantiniyani himoyasi shunaqa bo'lganki, aslida buni xaritadan qarasanglar yaxshiroq tushunasizlar. Yuqorida aytganimizdek, Konstantiniya uch tomondan dengiz bilan o'ralingan. Janubiy tomonda Marmara, sharqiy tomonda Fosfor va shimoliy tomonda ana shu Qorni Zahabiy mintaqasi, oltin bo'yinli mintaqasi. Ana shu Fosfordan oltin bo'yinligi kirishda bir oraliq joy bor.
shu oraliq joyda zanjir bilan himoya qilishgan. Dengizga zanjir solib, zanjirni ochsa faqat o'zlarini kemalarini o'tkazib, boshqa kemalarni to'xtatib qolib, zanjir bilan to'siq qo'yishgan bo'lgan. Hozir mana shu ular yevropaliklar jo'natgan kemalar shu yerdan o'tib olgandan keyin Usmoniylar kiramiz deyishsa, zanjir bilan oldin to'sib qo'yishgan. Ichkariga kirib oldi xullas ular Qo'stantiniyani himoyasi uchun kemalar. Keyin Qo'stantinliklar ruslardan ham yordam talab qildi. Chunki ruslar ham ortodoks aqidasidagi nasorolar. Ammo o'sha paytlarda ruslar zaif edi. Ular yordam bera olmadilar. Yana bir yerda Januin degan bir nimalar qabilalar bo'lgan, ular ham masihiy imoratlar. Ulardan ham yordam so'radilar G'alta degan shaharda, shu Istanbul hududida hozirgi. Ular o'zlarini chetda turayotgandek tutdilar, xila bo'lgan lekin bu. Chunki Usmoniylardan qo'rqqandan Bizantiyaga yordam bermayapmiz deb chetda turgandek bo'ldilar. Lekin keyinchalik ular ham Qo'stantiniyaga yordam bergan. Sulton Fotih ular bilan sulh tuzib olsa-da, sulhini buzib Sulton Fotih bilan o'zini kofirga yordam bergan. Chunki har doim shunaqa kofir zotida ahd va misoq bo'lmaydi. Bularda dengiz bo'linmasi bor edi, ana shu janubiylik imorat, sohib imoratlarini. Jusnian degan qo'mondon bilan kelib, ular ana shu Usmoniylarning kemalari bilan to'qnashdilar. Usmoniylarning kemalari ularni Qo'stantiniyaga yordamga o'tishligini man qilmoqchi bo'ldilar. Ammo janubiyliklar, keyin solibiylar g'alaba qildilar va qorni zahabiydan kirib olishga muvaffaq bo'ldilar. Shu oltin bo'yli mintaqasidan ichkariga kirib olganlar, keyin zanjirlar ko'tarilgan dengizdan va Usmoniylar kirishligi oldi olingan. O'shanda Muhammad Fotih o'zini dengiz bo'linmasini askarlariga nima qilib bo'lsa ham mana shu kemalarni oldini olasan degan. Qo'stantiniyaga yordamga kelmasin. Yo kemalarni egalla, yo ularni cho'ktir, yo shu yo'lda o'l, meni oldimga tirik qaytib kelma, kemalar o'tib ketdi deb degan. Lekin dengiz bo'linma askarlari, mujohidlar qancha harakat qilmasin, o'sha yerda kemalar to'sib qolish olmagan, chunki men aytdik, zanjirlar tortib ularning kemalari o'tib ketdi, musulmonlarniki qolib ketgan. Va o'shanda bitta ko'zini yo'qotadi u qo'mondon kemalarda, ya'ni bosh qo'mondon musulmonlarda. Shunga qaramasdan endi vafot eta olmaydi, baribir shahid bo'lmaydi. Muhammad Fotih oldiga kelgan paytda shu zahoti ishdan olib tashlaydi. Men senga yo kemalarni cho'ktir degandim, yoki o'sha yo'lda o'zing o'l degandim, tirik qaytib kelding meni oldimga deb ishdan olib tashlab o'rniga boshqa qo'mondon qo'yadi. Mana bu qarorlari dalilki, u paytda hech kim seni ayamagan. Chunki bu shuncha askar, shuncha tashvish bilan qilinayotgan narsa bitta xatolik pand beradi. 250 million askar to'dalab kelgan. Sulton Fotih 250 million askar. Shuncha odamni joni, insonni bo'ynida bu qo'mondonlarni. Keyin sulton imperatorga shaharni taslim qilishlikni buyurdi. Ya'ni foydasi yo'q urushamiz degan. Toki hech kimsaga ozor yetmasin, biz baribir bu shaharni olamiz degan. Mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bashoratlariga iymoni komil bo'lib, albatta Qo'stantiniya bizning qo'limizga fath bo'lib tushadi deb tinchlik bilan topshirishlikni talab qilgan. Amirni o'ziga ham, ya'ni Qo'stantiniyaning amiri, rohiblarga ham, hammaga omonlik beramiz. Xohlagan odam shu yerda qolib yashaydi, xohlagan odam hijrat qiladi xohlagan paytida. Hech kimsaga ozor berilmaydi degan. Aholiga ham zarar berilmaydi. Kanisalar buzilmaydi. Diniy erkinliklar ta'minlanadi degan. Va nasroniylar hattoki o'zlarini shoirlari, ya'ni ibodatlarini qoim qiladilar. Hech kimsa ularga to'sqinlik qilmaydi dedi. Faqat shahar topshirish kerak. Ko'yapsizmi qarang? Islom dinlarga kurashmaydi, majburlab ularni. Lekin ularni boshqarishni istaydi. Hozirgi zamondagilar bo'lsa, islomni boshqarishni istaydi. Nima ekan? Islom davlatlarni chizgan chizig'i bilan yurish kerak ekan. Islom unaqa emas. Balki davlatlar islomni chizib bergan chizig'i bilan yurishligi kerak. Ana shundan keyin la ikroha fiddinlar. Dinda majburlash yo'q. Bizda odamlar shu oyatni noto'g'ri tushunadi, dinda majburlash yo'q nima ekan? Men nasroniy bo'lar ekan, bir odam nasroniy bo'lar ekan, men musulmon bo'lar ekanman, hech kim hech kimga hech narsa demasligi kerak ekan. Unaqa emas.
boshqaruv islomda bo'lib turgandan keyin unga indamaydi islom. Sudan Fotiha mana shu narsani taklif qilgan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davlatlarida yahudiylar yashardi. Majburlamaganlar islomga kirdi. Lekin boshqaruv Rasulullohda edi. Imperator buni rad qildi. Bu or bizga degan shaharni topshirish. Chunki yuqorida aytganimizdek, tasavvur qiling, hozir musulmonlar Madinani kofirlarga tashlab ketsa. Nima degan gap bo'ladi bu? Ana shu narsadan or qilib milodiy 330 yillardan beri nasorolarni shahari bo'lib turgan shahar endi menga kelib musulmonlarniki bo'lib ketadi bu degan. Shuni devorlarining tagida o'lsam bo'laman, lekin senga topshirmayman degan. Insonni biz avval darslarda aytdik, dushmani ham o'ziga o'xshagan bo'lar ekan, qarang. Ya'ni o'ziga o'xshagan deganda bir filatvorda, xulqda demoqchiman. Muhammad Fotih o'zining shunaqangi qaysar bir azmi qarorlik odam bo'lgan, uni dushmani ham shunaqa bo'lgan. O'lsam bo'lamanki, senga topshirmayman deyapti. Qiziq joyi ikki tomonda ham sultonning yonida sultonlarni va o'sha imperatorlarni ovrovchilar bo'lgan. Masalan, Sulton Fotihni yonida turib shu fikridan u kishini qaytarishga qancha vazirlar harakat qilgan. U vazirlar ba'zilari o'sha Bizantiya imperiyasiga sotilingan vazirlar bo'lgan. Ba'zilari bo'lsa shunchaki qo'rqoqlikdan biz turolmaymiz bu Qustantiniyaga, shuncha askarlarni bekorga nobud qilamiz. Keyin Yevropa qarab turmaydi Qustantiniyani olgan taqdirimizni ham. Shuncha askar qurbon berib Qustantiniyani olganimizdan keyin Yevropa katta kuch bilan kelsa nima qilamiz? Hammani shu yerda o'ldirib yuborasan deb qancha qarshi turgan. Lekin o'sha yonidagi shayxi Sulton Muhammad Fotihni Oq Shamsiddin bular birontasining gapiga parvo qilmadigan. Qustantiniyani sen fath qilasan, ishonaver deb yonida turib yurgan. Alhamdulillah turib yurgan ekan. O'sha vazirlarning gapiga kirib qaytib ketganda ehtimol bu sharafga erisha olmasdi. Shuning muqobilida imperatorni ham yonida vazirlari xuddi shunday uni ham qaytargan. Qarshi turishdan foyda yo'q. Tinchgina taslim bo'lib qo'yaveraylik Usmoniy musulmonlarga deb. Lekin u ham o'zining fikridan qolmagan. Kim xohlasa o'zi ketaversin. Men oxirigacha o'lgunimcha Qustantiniyada turaman degan. Odamning dushmani ham o'ziga o'xshagan shunaqangi bir qaysar, himmatli shunaqa bo'lar ekanda mana. Muzokaralar foyda bermagandan keyin sulton shaharni quruqlik tomonidan qamalga olishni boshladi. Qurg'oy tomonidan faqat mana g'arbdan kelsa bo'ladi. Endi shahar shunaqangi qal'alar bilan mustahkamlanganki, ikkita devor bo'lgan. Ikkita devorni orasida daryo bo'lgan. Bu bitta devorni buzib o'tgan taqdirda ham suv bor, to'g'anoq bo'ladigan. Ikkinchi devorni buzib o'tish kerak keyin. Va hattoki endi suv tomondan kelaman degan taqdirda ham suv tomonda ham qal'alarda devorlari bo'lgan. Ana shu uchun bu devorlarni buzishlik uchun keyin sulton zambaraklar yasatishni boshlagan. Tarixda urushlar qilich va kamondan hozirgi zamon urushlaridagidaqa porux urushlariga o'tishligi ana shu Sulton Muhammad Fotihni zamonida boshlangan. O'q, kamon va bunaqangi qilich urushlaridan mana zambarak hozirgi zamondagidaqa porux bilan ishlaydigan qurollarga o'tishni boshlangan. Shuning uchun sulton ana shu zambaraklar yasashlikni buyurdi. Buni hozir mana o'tamiz. Yevropadan keltirilgan bir injener bo'lgan Urban degan Hungariyadan olib kelishgan uni. O'sha odamga zambarak yasashlikni topshirishgan, hamma imkoniyatlarni qilib berib, moddiy, ma'naviy va insonlar yordamchilar berib zambaraklar yasattirgan. Qurg'oqlik tomonidan ham qamalga oldi shunday qilib, ya'ni g'arbiy tarafdan Qustantiniyani. Askarlar 250 mingga yaqin askar edi. Endi shuncha odam boshqarishda ayting, 22 yosh odam, yosh bola desa, mana shuni yosh bola desa bo'ladi, 22 yosh bolani mana. 250 ming odamni boshqarib o'tiribdi, qarang. Haqiqatan bir irodalik, bir quvvatli odamligidan dalilda, bo'lsam 250 ming odam 22 yosh bolani gapiga kirib o'tirishligi uncha-muncha odam nafsoniyatiga to'g'ri kelmaydi bu. Endi ularni tartibga solib o'tirishda ayting, ta'minlab o'tirishda ayting. Hozir bir 50 ta odamni uyingizga mehmon qilib chaqirsangiz, eplolmay qolasiz. 250 ming odamni bu 50 kundan oshiq davom etgan Qustantiniyani qamali. 50 kun 250 ming odamni yidirib ichirib o'tirishda ayting, qanaqangi mashaqqat bu. Bu faqat quruqlik tomonidan hozir. Endi dengiz tomonidan ham qamalga olingan. Dengiz tomonida kemalar orqali qamalga olinyapti. 180 safina.
180 ta kiyman. Boshqa rivoyatlarda turist ham deyilgan. Turistda kima bilan qamalga olingan. Yani Marmara dengizi tarafdan da bu. Va ikki tarafdan ham, quruqlik tomonidan ham, dengiz tomonidan ham zambareklar qaratilindi. Qostantiniyani devorlariga. Bu zambareklarda eng mashhuri Matfa'us Sultan deyiladi, Sultan zambaregi. O'sha Urban degan Hungariyadan keltirilgan injener yasagan, ixtiro qilgan zambarek. Eng katta zambarek bo'lgan. Uni zambarekni 200 ta ho'kiz sudragan deyilgan, shu darajada og'irligidan. 80 ta odam orqasidan uni tarib 200 ta ho'kizga sudratilgan. Uni zambarekni ichidan chiqadigan o'qni og'irligi 700 kg bo'lgan, 1 tonnaga yaqin. Mana shu zambarekdan shu darajada ko'p o'q uzilganidan zambarekni o'zi ikkiga bo'linib ketgan hattoki. Endi tasavvur qilingda nima uchun avval fath qilish olmagan Qostantiniyani? Chunki devorlari ana shu darajada mustahkam. 700 kg'lik o'qlarga dosh bergan hattoki. Ana shu o'qlardan otilib-urib, hatto zambarekni o'zi ikkiga bo'linib ketgan oxirida. Haligacha muzeylarda saqlanib turibdi Istanbulda. Matfa'us Sultan ikkiga bo'lingan holda. Va boshqa zambareklar ham bo'linib ketgan. Oxiri keyin bir mintaqasida, bir zaifroq mintaqasida bo'shliq hosil qilishga muvaffaq bo'lishadi. O'shidan keyin askarlar kirib boradi. Bu ham osonlikcha emas. Bo'shliq paydo bo'lgandan keyin hamma askarlarni o'sha yerga tashlashgan. Endi bu Sultan Fotihni himmati yer ustidan, dengiz ustidan, hatto yer tagidan hamla qilgan. Yer tagidan Qostantiniyani tagidan kavlab kirgan. Tunnellar qazib. Ammo endi kofirlar ham ular ham qarab o'tirmasdi. Ular buni yurgan joylarida yer tagi taqirlayotganligini eshitib qolishgan. Qostantiniyani tagi taqa-taqir qilyapti. Usmoniylar tagidan kavlab kirishyapti, ya'ni. Keyin ular ham hiyla qiladi kofirlar. Ular ham kavlab boradida Usmoniylar kelayotgan tarafga qadar. Usmoniylarni aldash uchun bir qopqon tarzida yer to'la qozib, keyin o'sha yerga poruxlar tashab, u yoqdan narigi tarafidan u yerga o't qo'yiboradi. Nechchi minglagan mujohidlar ana shu yer tagida shunday tiriklikcha ko'milib, portlab tunnellarda, ya'ni shahid bo'lib ketishadi. Bu oson narsa bo'lmagan Istanbulni fathi. Yer tagida qolib qancha odam shahid bo'lib ketdi. Tepadan hujum qilishda qal'adan turib o'q otishardi ular. Odamlar ustiga yog'larni quyib yuborishgan, benzin, mana hozirgi neft, o'sha paytlarda ham neft bo'lgan. Neft tashab tepadan odamlarni yoqib yuborishgan, tiriklik qancha odamlar yonib ketgan. Ana shuncha qiyinchiliklar bilan lekin 50 kun turib berilgan qamal qilib. Endi devorni, Qostantiniya devorlarini bitta zaif tarafi bo'lgan. Qolgan joyida ana shu 700 kg'lik o'qlar bilan ham devorni buzib bo'lmagan. Bitta joydagi zaiflik shu oltin bo'yinli mintaqasidagi devorlari Qostantiniyani zaif bo'lgan. Bu devorlarni ular mustahkamlamagan sababi ana shu oltin bo'yinli buzog'i bo'g'ozi bor. Bo'g'ozi, suv ya'ni. Va uni suvni boshida esa zanjir bilan dengizni to'sib qo'yishgan. Bu kofirlar o'ylaganki, zanjir bilan to'samiz, bu yerga kira olmaydi kemalar. Bu yerda himoya qilishni hojati ham yo'q deyishgan. Endi shunda nima qilish kerak o'sha yerga kirish uchun mana shu zaif joyi? Sultan Fotih o'ylaganki, Alloh bir ilhom qilgan. Kemalarni quruqlik orqali o'tkazamiz degan. Chunki dengizni zanjir bilan to'sib o'tirishibdi. Quruqlikdan mana qarasangiz Istanbulda ana shu shimoliy tomonida G'alta degan mintaqada shunaqangi bir imorat bordi. O'sha G'alta mintaqasidan narroqdan kilometrlab masofada kemalarni 70 taga yaqin kemani quruqlikdan o'tkazishlikni rejasini qilgan Sultan Fotih. U uchun daraxtlarni kesib uni bir kechada qilish kerak bo'lgan yana. Toki kofirlar ko'rib, o'sha askar tashlamasin, yerga kemalarga shikast yetkazmasin. Daraxtlarni kesib, g'ildirakka aylantirib, daraxtlarni. Ularni ustidan yog' quyib, kemalar sirpanishligi uchun. 70 taga yaqin kemani, 80 taga yaqin kemani quruqlikdan o'tkazgan. Endi Istanbul hududini bilamiz. Bu arab diyorlaridagi tekis joy emas bu. Past balandlik hamma joy. Ana shu past balandliklardan 70 ta kemani olib o'tgan. Bir kechada. Buni o'sha Yevropa tarixchilari aytgan, bunaqangi odam tarixda bo'lmagan degan. Chunki kemalar to'lqinni ustida suzgandek, tepaliklarni ustida suzib yurayotganini ko'rishgan.
tepaliklarni ustida. Endi uni sudrashda ayting qancha mashaqqat. Lekin mana shu narsani eplagan. Qurg'ulik orqali aylanib kemalarni olib o'tib, yana shu oltin bo'yinli mintaqasiga dengizga tushirib, o'sha zaif tarafidan qal'aga hamla qilgan. Natijada bu kofirlar boshqa taraflardan askarlarni bu yoqqa olib kelishga majbur bo'lgan. Bu yoqdan hamla bo'lyapti deb. Askarlarni bu yoqqa olib kelgandan keyin zaif tarafga, narigi tarafdan keyin zambaraklar bilan o'q uzib bir teshik hosil qilib, u tarafdan ham kirishga muvaffaq bo'lishgan. Ya'ni yerto'lalardan ham qazib kirishgan. Uch xil tarafdan hamla bo'lyapti xullas. Dengizdan, quruqlikdan, yer tagidan. Faqat samolyot bo'lmaganda endi o'sha paytda agar samolyot bo'lsa tepadan ham hamla qilardi. Endi mana shuncha mehnat uchun endi kemalarda sudrash paytida yuzlagan odamlar kemalar tagida qolib chaykib ketishgan musulmonlar. Bir kechada shuncha tashvishni qilish bu oson narsa emas. Bekorga shuncha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda ularga tazkiya bermaganlarda. Biz zohir qavlda aytdik. Aksar ulamolar usmoniylar nazarda tutilgan deyilgan. Garchi qiyomatdan avval keladigan Qustantinni fath qiluvchilar ham kirsa-da o'sha hadisga, lekin usmoniylar ham nazarda tutilgan ni'mal amir, ni'mal jayish deb. Qanday ham yaxshi amir, qanday ham yaxshi askarlar degan. Shuncha tashvishga chunki bo'ysunib bir 22 yosh bolaga odamlar itoatini qilyapti. 70 ta kemani ana shu qorni zahabiyga ko'chirishga muvaffaq bo'ldi, ya'ni shu oltin bo'yli mintaqasiga. Taxtalar ustida ularni yurgizdi. Bu 10 kilometr masofaga. 10 kilometr masofaga kemani quruqlikdan yurgizyapti. Hozir quruqlikda dengizni bo'yida bitta kema yasagandan keyin dengizga tushirib olish qancha tashvish uni. Endi 10 kilometrga kemalarni olib borishni ayting. 70 ta kemani yana. Avvalambor yo'llarni tekislab chiqdi buning uchun 10 kilometr yo'ldi. So'ngra o'sha yo'llarga taxta yotqizib chiqdi. G'ildirak vazifasini bajarishlik uchun daraxtlarni kesib kelib o'rmonlardan. Taxtalarni ustidan yog' quyib chiqdi. Sirpanishlik uchun kemalar. Endi yana kemani shunchaki o'tkazib olish ham kerak emas yurga. Shikast yetkazmagan holda o'tkazish kerak. Teshilmasligi kerak u. Bu oddiy ish emas. Ana shunday qilib Qustantin yana mustahkam qamalga oldi va 857-yilda Jumadul avval oyining 10-sida hujumni boshladi. Sulton hujumchilarga shijoatlantirib, ularga katta sovg'alarni va'da qildi. Ya'ni agar fath bo'lsa katta mukofotlar berishlikdi. Odamlarni urtib ishlatib bo'lmaydi bunaqa paytda. Ularni ishonchiga kirish kerak odamlar. Ana shuning uchun katta va'dalar, g'animatlar va ularga sovg'alarni va'da qildi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashoratini bergan. Sizlar ana o'sha amirlar, askarlar bo'lishni istamaysizlarmi degan. Ni'mal jayish deb Rasululloh bashorat bergan, jayish bo'lishni istamaysizlarmi degan. Bu narsalar odamlarga himmat bergan keyin. Shuning uchun aytyapmiz, endi kelib bugun qo'pol qilib aytganda konsanerda o'tirib yo bular kirmaydi bular deb aytish oson narsa emas bu. O'sha hadisga. Bu o'shalarga nazarda tutilgan deya olmaymiz to'g'ri. Biz o'zimiz ham aytardik. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qustantinni fathini takbirlar bilangina fath bo'ladi. Bitta o'q otmaydi deganlar. Bu qiyomatdan avval bo'ladigan fath, lekin o'sha bitta o'q otmay fath bo'lish uchun qiyomatdan avval, undan avval mana qarang qancha tashvish chekilgan. Aks holda takbir bilan fath bo'larmidi Qustantinga? Usmoniylar shuncha tashvish qilmaganda. Oddiygina qilib endi bugun kelib ularni ba'zi ayblari uchun mana ukasini o'ldirgan, o'g'lini o'ldirgan degan narsalar bilan yo bular kirmaydi hadisga deyish tajovuz, tarixga tajovuz bu. Hujumchilar bomdod vaqtida hujumni boshladi. Devorlarga osila boshladilar. Endi bu oson narsa emas devorga osilish, chunki tepadan aytyapmiz u. Yoq quyib yuborib, neft quyib yuborib, tiriklik odamlarni yoqib yuborgan askarlar. Ana shunga qaramasdan odamlar narvon yasab va boshqa uslublar bilan devorlarga osila boshladilar. Va yo'lda kim qarshilik qilsa o'ldirardilar. Oxiri o'sha bir joydan teshik ochishga muvaffaq bo'lib, devorlardan zambaraklar orqali hamma askarlar o'zini o'sha yerga urib, qal'aga kirishga muvaffaq bo'ldilar. O'sha paytda nima imperator o'shanda ham ketmagan hattoki. O'zi tushib, hamming qochsang qoch, men o'zim shu yerda shahid bo'laman deb, ularda ham endi shahodat aqidasi bor-da. Ana shu Qustantinning devorlarining tagida imperatorni o'zi qatl qilingan oxiri. Qochmagan, shu darajada himmatli odam bo'lgan ham. Ammo odamlarda ma'naviyat sinib bo'lgan. Chunki shu darajada qo'rqib qolgan odamlar
uylarini ichida o'tirishganda qo'rqib o'tirardi deyilgan, chunki Usmonni hozir kalib chiqadi ertakdan deb. Xususan inkishoriylar, biz o'tdik, inkishoriy degan askar bo'linmasi bor edi Usmonniylarda. Ular ota ona degan narsani bilmagan, qavm qarindosh degan narsani bilmagan, kofirlarni bolalarini olib musulmon qilib tarbiyalangan. Ular hozirgi zamondagi ing'imosiylarga teng keladi, hech narsaga qaramay o'zini urgan, yer tagidan, yer ustidan, devorlardan. Shuning uchun ham aholi Qustantiniyada uyida xotirjam o'tirolmay qolgan, chunki haqiqatdan yer tagidan kavlab chiqqan vaqtlari bo'lgan Usmoniylar. Odamlarni uyidan kavlab chiqqan vaqtlari bo'lgan, Qustantiniyani tashqarisidan kavlab ichkariga odamlarni uyiga kavlab kirgan vaqtlari bo'lgan. Shuning uchun ham oxiri taslim bo'lishadi mana va Qustantiniyaga kirib boradilar. Undan avval sulton hamma askarlariga buyurgan, shaharni talon taroj qilish yo'q, faqat jizya olamiz bulardan, hamma ularni mol mulklari o'zlarida qoladi, o'ldirish yo'q hech kimsani. Shu joyida endi Yevropa tarixchilari katta tuhmat qilgan, ayollarni zo'rlab tashlagan kirib, erkaklarni qul qilib olib chiqib sotgan, rohiblarni o'ldirgan degan gaplar, hech qaysi bunaqa narsalar bo'lmagan. Buni o'sha joyda yashagan o'zi nasoralar o'zlari guvohlik bergan Qostantiniyadagi. Hatto shu uchun islomga kirib ketgan ko'plari, ular endi bizni o'ldirsa kerak deb o'tirgan joyida hech kimsani o'ldirmagan, chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tavsiyalari shu rohiblarni o'ldirishdan qaytarganlar, qarilarni, ayollar, bolalar, balki hammaga omonlik bergan. Va birinchi Ayo Sofiya kanisasiga kirib bordi, chunki o'sha paytdagi, mana aytyapmiz, bizni musulmonlarni Masjid Navoiyimizga o'xshagan joy bu kanisa. Va u kanisada nimalarni, saliblarni sindirib, rasmlarni olib masjidga aylantirgan va juma namozini shu kelayotgan kunda juma namozini o'qishlikni e'lon qilgan va o'sha yerda juma namozida shayx Oq Shamsiddin birinchi bo'lib xutba qilgan. Alhamdulillah, mana endi keyinchalik bu masjid nimalarni qo'liga tushgandan keyin, yana kanisaga aylantirib yoki muzeyga aylantirib qo'yilgandan keyin Ototurk zamonlarida, endi mana kecha kunduzda yana masjidga aylantirildi Ayo Sofiya. Bu yana islomga bir izzat qaytayotganligidan bir bashorat bu. Shuncha yil yana muzeyga aylanayotgan masjid qaytadan masjidga aylantirilganligi, inshaalloh bu yana shunaqangi izzat zamonlari qaytayotganligidan bashorat. Sulton shaharga peshin paytida kirib bordi va odamlarni talon taroj qilishdan qaytardi va Ayo Sofiya kanisasiga borib u yerda azon aytishni buyurdi. Shundan keyin masjidga aylantirildi. Mana shu narsani ko'rganida Usmon G'oziy tushida, minoralar ko'rdim Qustantiniyada degan. Tushida aytgan buni shayx Edaboliga. Tushimda Qustantiniyaga qarab meni ko'ksimdan chiqqan chinorda shoxalari o'sib, Qustantiniyaga qarab o'sdi, qilichga aylanib shoxalari daraxti degan. Keyin takbirlar ovozi eshitildi Qustantiniyada, minoralar o'sdi degan. Bashorat berilgan bo'lgan, uni zurriyotdan chiqadigan mana shu Muhammad Fotihlar bu Ayo Sofiya masjidlarini, kanisasini masjidga aylantirishligi va nasroniylarga o'zlarini diniy ibodatlarini qoyim qilishga ijozat berdi. Hech qanday qarshilik qilinmadi ularga, hech qaysi rohib nasoralar o'ldirilmagan. Kanisalarni yarmini ularga berilindi, yarmi kanisa bo'lgan, yarmi masjidga aylantirilgan. Buni zarari yo'q, modomki hukumat islom tarafida bo'lsa, masalan yonida masjid kanisa bo'lishligi hech qanday yomon joy yo'q. Mana shuning uchun ham qarasangiz, Misrda haligacha shunaqa narsalar sahobalar zamonidan saqlanib qolgan. Kanisa yonida masjid turadi, diniy erkinlik deb mana shuni aytilinadi. Haqiqatdan hukumat musulmon tarafda bo'lgandan keyin ularni dinini erkinligi beriladi. Shuning uchun ham aytamiz biz, bugun kelib kanisani portlatish hech qanaqangi mujohidni ishi emas. Buni biz bugun aytayotganimiz yo'q, bu da'vat yo'liga chiqqan kunimizdan aytganmiz. Kanisani portlatish hech qayerda islom aqidasida, islom tarixida bo'lmagan narsa, kanisalarni buzishlik. Illoki qachon turib kanisalardan turib hujum qilsa, masalan endi qarab o'tirilmaydi kanisa ekan deb buzilinadi, lekin tinch o'tirgan joyda hech qachon kanisani portlatilmaydi, buzilmaydi uni. Mana hozir davlat jamoatidagi mujohidlar ana shu ishlarni qilib, o'zlariga qarshi saroy mullalarmi, boshqalarmi, ana shularga hujjat berib qo'ydi, bular islom yo'lida emas degan. Haqiqatdan bu islomni yo'li emas bu. Hattoki o'sha kanisalarga batrik tayyorlashlikni ham o'zlarini ixtiyoriga topshirdi,
Ya'ni haligi mufti tayyorlash, boshliq tayyorlashlikda. Endi qarang, hozirgi kunda masjidlarga imom tayyorlashlikni musulmonlarga topshirib qo'ymaydi davlatdan. Ular o'zlari imom tayinlab yuradi. Shu inkubatordan chiqqan imomlarni. Lekin islomdagi adolatni qarang. Kanisalarga ularni imomlarini o'zingizlar tanlayveringlar, deyapti. Mana shuni aytsa bo'ladi, mana diniy erkinlik deb. Bugun erkinlik, demokratiya degan qonunlarni qo'yib olib, lekin islomga kelganda erkinlik yo'q. Masjid ham ular qurib berish kerak, bo'lmasa masjid hisoblanmaydi. Uni imomini ham ular tayinlab berish kerak, bo'lmasa imom hisoblanmaydi. Sizni qo'lingizda o'sha bir parcha qog'oz bo'lmasa, falon joyda bitirgan degan. Siz hech kimmassiz. Alloma zamon bo'lsangiz ham. Endi mana musulmonlar lekin kofirlarga, nasoniylarga unaqa muomala qilmagan. Nasoniylar o'rtasida adolatni qoyim qilgandan keyin Sulton Fotih hamma qochib ketgan nasorolar, berkinib yotganlar chiqib sultonning oldiga kelishdi. Aksar balki musulmon bo'lgan o'shalar o'shanda. Ular o'ylagandiki, endi o'ldirar bizni, chunki ular shunday qilardi-da. Musulmonlar bosgandan keyin o'ldirardi ular musulmonlarni. Mana Quddusda ham fathida xuddi shunaqa bo'lgan dedik-ku. Salibchilar Quddusni olgan paytda musulmon zoti qolmagan Quddusda. Ayol, erkak hammasini qilichdan o'tkazishgan zo'rlab. Lekin Salohiddin Ayyubiy Quddusni olgandan keyin ular shunaqa qiladi o'tirgan joyda, biz sizlar bilan tengmasmiz deganlar. Sizlar shunaqa qilasizlar. Qo'lingga tushgan odamni o'ldirasan, taslim bo'lgandan keyin ham, lekin biz unaqa qilmaymiz degan. Balki boshliqlarigacha ularga omonlik bergan. Salohiddin Ayyubiy malikasi bo'lgan o'sha paytda Quddusda Akka imoratini malikasigacha omonlik bergan, hammasiga, rohiblargacha. Mana bu yerda Sulton Fotih ham xuddi shunday qilyapti. Qo'stantiniyada hammaga omonlik berdi. Shahar tashlab ketganlar qaytdilar yana Qo'stantiniyaga. Va xohlagan odamga hijrat qilish imkoniyatini bergan. Mana yana o'sha gap o'tgan darsda aytdik. Hozir siz musulmon tarzda xohlagan joyingizga keta olmaysiz. Diningiz uchun emas, dunyoingiz uchun ham ketgan qo'ymaydi. Nimaga ketyapsan deydi. Bir inson bir shaharga chiqishligiga o'zini xohishi ixtiyori yo'qmi? Yo'q. Nimaga ketyapsan deydi. Misrga ketayotgan bo'lsa ushlab qoladi. Nimaga ketyapsan? Endi Turkiyaga ketsa jihodga ketyapsan deydi, aniq. Yoki ana shunaqa yurak ushlab xavotir bilan chiqish kerak. Lekin muomalani qarang musulmonlarda, nasoniy odamlarga xohlaganing hijrat qil, xohlaganing shu yerda yasha degan. Bu o'ziga ishona olishdan dalilda bu. Davlat o'ziga ishona olyapti degani. Ya'ni qolasanmi, ketasanmi, biz sendan qo'rqmaymiz. Endi bu yuragi yorilib bo'lgan hozirgi bu kofirlarni qarasangiz, kofir tuzumlarida qo'rqoqligidan o'ziga ishonmasligidan bu. Qolsangiz tinchgina yashashingizga qo'ymaydi. Har kuni uyingizda milisa. Ketsangiz ketishingizga qo'ymaydi. Tashqariga chiqib kuchayib qaytib keladi deydi. Bu o'ta qo'rqoqlik, quyon yurakligidan dalil. Va Qo'stantiniya shahriga Istanbul ismini qo'ydilar. Muhammad Fotih rahimahulloh. Ya'ni Istanbul degani islom bo'lsin. Buyurlar, islom yurti bo'lsin deb. Ana shu islom bo'lishligini ivoziga, chunki qiyomatdan avval takbir bilan fath bo'ladi buyurlar. Qo'stantiniya bo'lib yotaverganda hech qachon oddiy bir takbirlar bilan fath bo'lib ketmasdi bu. Ammo endi keyinchalik Istanbul ismini Istanbulga aylantirib yuborildi. Bu birinchidan ana shu islomiy tarixni o'chirish uchun. Ikkinchidan bu insonlarda ya'ni Yevropaga yevropalashtirishlik uchun qilingan narsa yana Istanbulda, chunki Istanbul aslida Yunonchadan olingan Istanbulin degan so'zdan Yunon tilida. Istanbulin degani ya'ni shahar, katta shahar degani. Sulton Fotih bu yerda fath qilgandan keyin qanaqa umidlar bilan Istanbul desa shuni o'zgartirib Istanbulin qilib yuborishgan. Keyin mana shu bilan o'zgarib Istanbul degan shaharga aylanib qoldi. Buni o'sha nomiga qaytarish kerak, chunki bu tarixni eslatib turadi bizga. Nomni o'zgartirishda gap katta. O'sha orqali odamlarda mafkura o'zgarib ketadi. Aytdik-ku, Hindistonni britaniyaliklar bosib olgan paytda Dehli shahrini New Dehli deb nom qo'yishdi unga. O'shaning uchun keyin Hindiston tarixida islom yo'qolib ketdi deyarlik. Ya'ni islomiy tarix odamlarda unutilib ketdi. Qancha ulamolar chiqqan Dehlavi deb nisbat berilganlar Dehli shahriga. O'shanaqangi tarixdan uzib qo'ydi musulmonlarni. Mana bu fathda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
Xandaq g'azotida eng shiddat paytlarida bashorat berganlar. Imom Ahmad musnadda kelgan, sahobalar Xandaqni kavlayotgan paytda bir tosh chiqib qoladi-ku, eplasha olmay qoladi. Qanday qilib bu toshdan o'tsa ekan nariga? Deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chaqirib kelishadi. Shunda Rasululloh o'zlari bolg'ani qo'llariga olib, bir zarba urib Allohu akbar Rum fath bo'ldi deydilar. O'sha chaqmoq chiqib ketdi deyishgan, sahobalar aytgan. Rasululloh urganlarida toshdan chaqmoq chiqib ketgan. Ana shu chaqmoq nuri ostida Rasulullohga Rum fathi ko'rsatilgan. Yana bir zarba urganlar Fors fathi ko'rsatilgan. Yoki avvalda birinchi Fors, keyin Rum. O'shunda Imom Ahmad musnadda bir rivoyatda aytilgan, yana bir zarba urganlarida harsang toshdi. Allohu akbar Hiroqilning shahari Qustantiniya fathi bo'ldi deganlar. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam paytlarida ana shu Qustantiniya Hiroqilning shahari edi bu. Rasululloh maktub yozgan Hiroqilning shahari edi. Ana shular fath bo'lishiga bashorat bergandilar va bo'ldi ham alhamdulillah. Kim mana shu paytda o'sha yuqorida aytgan hodisa sodir bo'lingan Shayx Oq Shamsiddinni karomatlari Qustantiniyaning devorlari orasida shu tagida ya'ni sahobiy Abu Ayyub al-Ansori radhiyallohu anhuni qabrini topgan. Endi bu ish yaxshilik narsa bir fazilat narsa emas aslida. Chunki biz qabrida qolib topishga buyurilmaganmiz. Aksincha Abu Ayyub al-Ansori radhiyallohu an meni qabrim yo'q bo'lib ketsin deb ana shu oyoqda otlarni tagiga ko'mishlik deb yurgan bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan endi o'sha deb topib olishdi Alloh alam. O'shami boshqami? Bu yaxshilikka bo'lmadi. Keyinchalik o'shiga borib shirkxona qiladi qancha odamlar hozir. Abu Ayyub al-Ansoriyning qabriga sig'inadi borib. Endi bu o'sha Usmoniylardagi bir kamchilik, ular shu qabrga juda ehtimol qilgan. Hammasi emas, o'tdi guni ham. Ba'zilar endi. Bundan keyin Qustantiniya fathidan keyin Sulton Muhammad Fotih Muro shahrini fath qilishga yo'lga chiqdi. Salibiy imoratlardan bo'lgan. Va uning podshohiga bir guruh elchilar jo'natdi. Ularga jizya berishlikni taklif qildi. Yoki uni podshohi deyapti ekan. Uni podshohi, ya'ni shu Muro shahrining Salibiy podshohi sultonga jizya taklif qildi. Jizyaning miqdori yillik jizya 12 ming tilla tanga edi. Va ular bilan sulh tuzdi Muhammad Fotih. Chunki asosiy shahar fath bo'ldi. Shundan keyin Yevropaning umuman ma'naviyati sinib ketgan. Bular endi Usmoniylar Yevropani ham oladi deb hammalari ham o'zidan jizya taklif qilishlikni boshladi Sulton Fotihga. Yevropa tarixchilari o'zi tan olib gapiradi. Yevropani o'rta asrlardan qutqargan odam Sulton Fotih deyishgan. O'rta asrlar mafkuralaridan, o'rta asrlar mafkuralariki Yevropa diniy shahar edi. Hozirgida qangi bunaqangi bir dunyoviy davlatlar emas edi ular. Rivojlanishga dushman bo'lgan diniy shahar. Din bo'lganda islom bo'lsa mayli edi. Rivojlanishga dushman bo'lgan diniy shahar, ya'ni masalan yer dumoq degani uchun olimlarni olib chiqib kofir bo'lding deb o'ldirishgan. Ana shunaqangi mutaassib qoloqlik edi Yevropada. Sulton Fotihdan keyin bu shaharlar hammasi ilmiy shaharga aylangan. Yevropaga eshik ochilindi Qustantiniyaning fathidan keyin. Serbiya amiri ham jizya taklif qilib keldi Sulton Fotihga. 80 ming duk, ya'ni shu Usmoniy tilla tangalardan 80 ming berishlikni taklif qildi 857 yilda. Keyingi yilda Sulton Serbiya shahariga kirib bordi va Belgrad shahrini qamalga oldi. Serbiyaning poytaxtini. Ammo hungarlar u yerda himoya qildilar. Usmoniylar uni fath qila olmadilar. So'ngra keyinchalik sodir azom, ya'ni bosh vazir Mahmud Poshsho u yerda fath qiladi. 861-863 yillarda. Keyin 863 yillarda yana Mavro shahrini yuqorida jizyaga rozi bo'lib yashagan shahar edi. O'sha yerda ham qaytadan fath qildilar. Yurdi podshohi Italiyaga qochib ketdi. Keyin Ija dengizini atrofidagi orollarni fath qildilar. Ya'ni Yunon davlatiga hozirgi kunda tobiy orolchalar bor mana qarasangiz Ija dengizida. Ana o'sha yerlarda orollarni fath qildilar. Shuning uchun ham haligacha mana Yunonlarni qarasangiz turklarga alami bor. Nafrat ichida to'la. Chunki qadimda qancha mana ularni yerlarini fath qilganda Usmoniylar. Va Dardanel
bu g'ozidagi ya'ni Xalijga yaqin mintaqalardagi orollarni fath qildilar va Albaniyani amiri bor edi Iskandarbek degan, buni yuqorida ham o'tdik. O'sha bilan sulh tuzdilar. U odam musulmonlikni da'vo qilgan, asli Usmoniylarga tobe edi avval. Musulmonlikni da'vo qilgan, ba'zilar aytgan u musulmon bo'lmagan, munofiq deyishgan, ba'zilar murtad bo'lgan keyin degan. Muhim Albaniya shaharini amiri edi. Shu bilan ham sulh qildilar. Keyin maxfiy ko'rinishda Anadolga keldilarda Sulton Fotih ya'ni Amastris portini fath qildilar. Yani dengiz mintaqasi bu. Janua shahriga tobe edi, Salibiylar imoratiga. Aksa shaharidagi odamlar tojirlar edi. Va Saynub portiga kirib bordi. U yerda ham fath qildi. Va Torobzon mamlakatini egalladi. Hech qanday qarshiliksiz. Chunki avval Qustantiniyga tobe edi, yordam berib turardi. Yani Salibiy imorat eng oxirgi imorat bo'lgan bu Anadolu hududidagi Bizantiyaga tobe. O'shani ham oxiri Qustantiniyadan keyin yiqitdi mana. Torobzon imoratini. Ha, bundan keyin Yevropa amirlariga hamlalari. U amirlarki Qustantiniyye fathida Sulton Fotih bilan sulh tuzib, lekin jang asnosida Qustantiniyani himoyasiga o'tib ketgan Yevropa amirlari. O'shalar bilan urush qilishlikka yurish qiladi Sulton Fotih. Ular chunki xiyonat qilib sulhlarni buzdi. Mana hozirgi Rumaniya davlatlari, Serbiya, ana shu davlatlarga qilgan hamlalari haqida kelar ekan, buni keyingi darsga qoldiramiz. Inshaalloh keyingi darsda mana shu Yevropa yurishlari mintaqasidan davom ettiramiz. Allohu alam.